Samarqand ko'chasi Los-Anjelesda, Kaliforniyada. Bu o'zi umuman xayolga kelmaydigan narsalar. O'zbeklar, qolaversa Samarqandni bu yerda qanaqa aloqasi bor? Qachon birinchi o'zbeklar bu yerga kelgan? Amir Temur ko'chasi Los-Anjelesda. Savol tug'iladi, o'zi Amerika Qo'shma Shtatlarida nechta o'zbek bor? Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Mr. Otabek TV, Mr. Otabek Times va Amerika Qo'shma Shtatlarining Kaliforniya shtatida joylashgan Los-Anjeles shahriga xush kelibsizlar. Ushbu shaharda nafaqatgina butun dunyoni hozirgi kinematografini poytaxti Gollivud shahri bor, balkim O'zbekiston Respublikasining eng qadimgi shaharlaridan biri. Qolaversa, Rim va Pompeyalar bilan tengdosh bo'lgan shahar, ya'ni Samarqand shahrining ko'chasi ham shu yerda bor. Mana marhamat. Samarqand ko'chasi Los-Anjelesda, Kaliforniyada. Bu o'zi umuman xayolga kelmaydigan narsalar. Samarqand qayerda, O'zbekiston qayerda? Qolaversa, Kaliforniya, Los-Anjeles, Gollivud qayerda? Endi bu narsaga agarda tarixiy nuqtai nazardan qaraydigan bo'lsak, bu yerga aynan mana shu rayon, bu Glendale rayoni. Bu yerda juda ham katta armiyanlarni diasporasi, ya'ni communitysi mana shu yerda istiqomat qiladi. Butun dunyo bo'yicha. 1920-yillarda, agarda anig'ini aytadigan bo'lsak, 1923-yilda Osmon imperiyasi tomonidan armiyanlarga nisbatan genotsid bo'lgan va qirg'in e'lon qilinganda ko'plab armiyanlar o'lib ketgan o'sha yerda, ko'pchiligini deportatsiya qilib yuborishgan va qochib ketganlari mana shu yerga, ushbu rayonga kelishgan edi. Endi o'zbeklar, qolaversa Samarqandni bu yerda qanaqa aloqasi bor? Bu yerda bir tarixiy fakt bor. Agarda bundan oldin eng birinchi o'zbeklar bilan, Amerikaga kelgan birinchi o'zbeklar bilan intervyuni ko'rgan bo'lsanglar, o'sha yerdan biz bilamizki, eng birinchi o'zbeklar Amerika Qo'shma Shtatlariga Birinchi jahon urushi paytida kelgan edi. Ya'ni 1914-yildan boshlab 1918-yilgacha. Va demak, Osmon imperiyasidan qochib ketgan, demak, armiyanlar, ya'ni o'sha hudud Osmon imperiyasini nazoratida bo'lgan. O'shalarning ichida o'zbeklar ham bo'lgan. Bu genotsid payti 1923-yil. Hamda qachon birinchi o'zbeklar bu yerga kelgan? Ya'ni Oktyabr revolyutsiyasida. Bu 1917-yilda bo'lgan revolyutsiya. Ya'ni agarda yillar nuqtai nazaridan qaraydigan bo'lsak, bu yerda shunday bir tarixiy mantiqni topsak bo'ladi. O'sha paytda eng birinchi o'zbeklar, ya'ni 1914-18-yillarda kelishgan va mana shu mahallalarda istiqomat qilishgan. O'sha paytda ularni hurmatini qilgan holda ushbu shtatning hokimiyati mana shunday Samarqand deb nomlangan ko'chani yaratishgan edi. Ya'ni ushbu ko'chada nafaqat armiyalar, balkim o'zbeklar juda ham ko'p edi va ularga o'sha hurmat, e'tibor Samarqand ko'chasi. Bilasizlar, Amerika Qo'shma Shtatlarida agarda birorta joyga bormoqchi bo'lsangiz, nafaqat ko'chani nomini so'raysiz, ikkinchi ko'chani, ya'ni chorrahani so'rashingiz kerak. Bu ko'chaning nomini va bu ko'chaning nomini. Xo'sh, savol tug'iladi. Samarqand ko'chasining eng asosiy o'sha qaysi chorrahada joylashgan? U ikkinchi ko'chaning nomi nima? Men sizlarga hozir ko'rsataman, marhamat. Demak, bu yerdan Samarqand bo'ladigan bo'lsa, bu yerda esa Tamerlan ko'chasi, ya'ni Amir Temur ko'chasi Los-Anjelesda. Mana bundoq. Demak, agarda bilamizki, Amir Temur paytida Samarqand bu poytaxt bo'lgan. Shuning uchun agarda bu yerdan Samarqand bo'ladigan bo'lsa, bu yerdan esa Amir Temur ko'chasi bo'ladi. Mana shunday. Endi hozirgi paytda ushbu Glendale'da juda ham ko'plab nafaqatgina armiyanlar, balkim o'zbeklar ham yashashadi. Bu mahalla menga juda ham yoqadi. Men sizlarga ozgincha ko'rsatmoqchiman bu mahallani, marhamat. Bu mashhur Gollivud tog'lari. Agarda bunda boradigan bo'lsak, o'sha Gollivud deb yozilgan harflarni ko'rasizlar, katta harflarni, va mashinadan o'tkazib boramiz. Va Gollivud sign to'g'risida men alohida video qilganman, uni ham ko'rasizlar degan umiddaman. Mana shunday mana mahalla. O'rtacha bu mahalla. Bu yerda armiyanlarni juda katta diasporasi bo'lganligi uchun armiyanlarning maktablari, universitetlari, qolaversa o'quv markazlari, tarixiy muzeylar, madaniyat markazlarini mana shu yerda yaratishgan edi. Shuning uchun hozirda Los-Anjelesda nafaqat demak birinchi o'rinda eng katta bo'lgan diaspora bu armiyanlarning diasporasi.
ushbu diaspora bundan oldin aytib o'tganimdek 1920-yillardan boshlab tashkil topilgan edi. Ikkinchi o'rinda meksikalik amerikanistlarni diasporasi. Ular 1960-yillardan boshlab shu yerda demak turishgan va ularni diasporasi ham juda ham katta. Uchinchi o'rinda bu Filippinlarni, to'rtinchi o'rinda bu karuslarni va qolaversa o'zbeklarni demak diasporasi ham bu yerda nihoyatda katta. Endi butun Amerika Qo'shma Shtatlari bo'yicha men eslatib o'taman, eng katta bizni demak hamjamiyatimiz, diaspora bu demak hamjamiyat, ham community bu New Yorkda, New Jerseyda hamda Filadelfiyada va hozirgi paytda juda ham ko'p Florida shtatida, Tennessee shtatida hamda shu yerda Kaliforniya shtatida. Mana shunda. Har yili biz Navruzlarni o'tkazamiz o'zi va odatda Navruzlarni biz yoki faqat New Yorkda yoki faqat New Jerseyda o'tkazardik. O'tgan yili endi hali pandemiya tushimizga ham kirmagan o paytda 7 ta shtatning o'zida men ishtirok etganman Navruzda. Hattoki mana Chicagoda ham juda ham ko'p o'zbeklar bor va ayniqsa Chicagoda ko'plab o'quv markazlari bor. Ingliz tilini o'qishga qaratilgan markazlar. Shuning uchun u yerda o'rtacha 3000 ta o'zbek talabasi bor. Mana shunda. Endi savol tug'iladi, o'zi Amerika Qo'shma Shtatlarida nechta o'zbek bor? Buni hech kim bilmaydi. Chunki har yili demak Green Card orqali 5000 ga yaqin odamlar keladigan bo'lsa, lekin boshqa har qanday vizalar bilan kelib bu yerda qolib ketgan va qolaversa o'z loyihalariga ega bo'lgan, o'z bizneslariga ega bo'lgan o'zbeklar nihoyatda ko'p. Mana shunda. Demak, Tamerlan, ya'ni Amir Temur qolaversa Samarqand ko'chasini ko'rib, shaxsan men g'ururlanib ketdim. Chunki bunday Amerika Qo'shma Shtlarini bu yerda yashayotgan millatlarga, elatlarga, qolaversa xalqlarga bo'lgan e'tibor nafaqatgina barcha teng huquqliligida, balkim mana shunday bir kichkinagina e'tibor. Lekin menimcha bu kichkina e'tiborda ma'no juda chuqur va katta deb o'ylayman. Mana shunaqa gaplar. Demak, biz Kaliforniya shtatida komandirovkamizni davom ettiramiz va ushbu Kaliforniya shtatida, qolaversa Los Angeles shahrida, Gollywood tumanida yana qiziqarli va chiroyli joylar to'g'risida sizlarga nafaqatgina aytib berishga harakat qilaman, balkim ko'rsatib berishga ham harakat qilaman. Aytgancha, musofirchilikda, ya'ni boshqa davlatlarda yashayotgan bizning vatandoshlarimiz, siz yashayotgan davlatda O'zbekistonning qaysi shaharlari bilan bog'liq bo'lgan ko'chalarning nomlarini bilasiz? Masalan, men o'zim bilaman, Fransiyada, Parijda Via Avicenne ko'chasi bor. Ya'ni Abu Ali ibn Sino nomidagi ko'cha bor. Mana ko'rib turibsizlar, Amerika Qo'shma Shtatlarida, Kaliforniyada, Los Angelesda Samarqand va Tamerlan ko'chasi. Siz yana qanaqa shunday ko'chalarni chet elda bilasiz? Iltimos, ushbu savolimga mana shu videoning tagida kommentariy tarzida qoldirsanglar, javobni men ham mana shu kommentariyni o'qiyman. Albatta sizga har biringizga javob beraman va birgalikda fikr almashamiz. Kelishdikmi? Qadrli do'stlar, ushbu video sizlarga yoqqan bo'lsa, iltimos bitta like sizlardan o'rgilib ketsin. Faqat iltimos dislike bilan adashtirmagan holda. Eslatib o'taman, bizda yangi kanallar bor. Mr. Otabek Times. Ushbu kanalda siz ijodimning eng birinchi namunalari va qolaversa premyeralarni tomosha qilishingiz mumkin. Mr. Otabek intervyuda esa eng eksklyuziv intervyu va suhbatlarni. Demak, ushbu kanallarga agarda obuna bo'lmoqchi bo'lsangiz, mana shu videoning tagida qizil tugmacha bor. O'zbek tilida obuna bo'lish, ingliz tilida subscribe, rus tilida podpisаться. O'shani shundaqina bosib qo'ysanglar, oldida qo'ng'iroqcha ham bor. Uni ham bosib qo'ysanglar, har safar biz yangi video qo'ygan paytimizda sizlarga xushxabar keladi. Mr. Otabek TV kanalida yangi video qo'yildi deb. Nima ham derdim? Mr. Otabek TV kanalida va Amerika Qo'shma Shtlarini Kaliforniya shtatini Los Angeles shahrida joylashgan Samarqand va Amir Temur ko'chalarida ko'rishganda, ko'rishguncha.